"Voy, Gulhayo, qanaqa odamsiz, bolamga qanaqa vitamin berdingiz?" deb bitta klientim yozganda, juda ham qo'rqib. Farzandini umuman ishtahasi yo'qligidan shikoyat qilgan mamashamiz bugun rahmat aytib yozibdilar. Sizning ham farzandingizni ishtahasi yo'qmi? Endi ularni majburlash shart emas. Mazali marmelad shaklidagi vitamin 3 yoshdan boshlab mumkin. Immunitetni qo'llab-quvvatlaydi. Miya faolligi va ishtahaga yordam beradi. Farzandingiz sevib yeydi, onalar esa natijadan xursand. Halol sertifikatga ega vitaminlarimizdan kerak bo'lsa, личка ga murojaat qilishingiz mumkin. Ha, aytgancha, narxi 150 ming. Hidi 200 dollarli Tom Ford atiri bilan bir xil bo'lgan гель для душ bilan losyon. Buni o'zini oshiqlari bor, ishlatib ko'rganlar judayam yaxshi bilishadi. Гель для душ ida cho'milib, hali badaningiz to'liq qurishga ulgurmasdan turib losyonini surasiz. Namlantirib, silliq qilib qo'yadi. Hidi shunaqa стойкий bo'ladi, yuvinmagunizcha hidi badaningizdan ketmaydi. Zakaz berish uchun menga подписка bo'lib, direktdan yozing.